Do'stim, yur ketaylik shu xonadan. Qachongacha oylikka qarab yashaymiz? Belimizda quvvat borligida ishlab qolaylik, soqqani bosaylik. Oylikli ish baribir yaxshi-da, jo'ra. Ham staj ketadi, ham ertaga pensiya ham yaxshi chiqadi-da. O'zing bilasan. Xat hujjatga ko'milib, oylikni kutib ishlab yursanmi, do'stim? Ishlayapmiz, jo'ra. Mana qara, mashina oldim. O'z shaxsiy biznesimni yo'lga qo'ydim. Bolajonlar uchun mana bunaqangi shirin kukuruzni ishlab chiqaryapman. Zo'r-ku. Maslahatim, san ham bu ishdan ket, jo'ra. O'zing bir ish boshla. Staj ketyapti-da, jo'ra. Ertaga pensiya zo'r chiqadi-da. Do'stim, hali ham kech emas, o'sha ishingdan ket. Meni qara ketib kam bo'ldimmi? Staj ketyapti-da, jo'ra. Hademay pensiyaga ham chiqaman. Bor, yo'qol, hozir urib bir nima qilib qo'yaman. Bor, ket. Assalomu alaykum aka. Shu yerda men Murodjon Turdiyev degan o'rtog'im ishlardi. Shuni chaqirib yuboring. U odam endi ishlamayapti. Yo'g'i? Nahotki ishdan ketgan bo'lsa yoki pensiyaga chiqdimi? Pensiyasiga bir kun qolganda o'lib qoldi-da.